Oyog'im ortayapti-da. O'zini ochib oldiga, dada. Ha, o'ldim. Nosim qaniydi? Dada, nima bo'ldi sizga? Скорый chaqiring, скорый. Yomon tepyapti. Mana sizga sovg'a, dada. Nima bu, o'g'lim? Robot bu, dada. O'ynaydi, kuladi, surnayam chaladi. Ashnaqasi ham chiqibdimi? Ashnaka. Boring, yo'qoting, ro'zanikimda to'g'ri kelmaydi. Yana nimani boshladi ekan dadam? Ro'za keldi, bildinglarmi? Qaytaring. Ro'za keldi, bildinglarmi? Chapay-chomay o'rgating, dada, quloqqa g'alati eshitilyapti. Oh, oh, oh. Ovozingizni ahvolini qarang, sharmandaga o'ldirib yuboryapti. Qo'li yengil ekanda, o'g'lim. Mashqiliqlar chataqda, dada. Yana nima deyapsiz? Ko'ryapsizmi? Bu bola bir minut ham nafas oldirmaydi. Siz o'rningizda boshqa o'g'il bo'lganida bitta domla topib nikohlab savobga qolardi bola. E, o'g'lim, nima uryapti mani o'rningiz? Kanishda o'rnatda uyg'oyoq, dada. Yana iloningiz o'ynayapsizmi? Yoshligimdan beri o'rganib qolganman-da bu ilonimga. To'yga chiqib qo'shiq aytasizmi o'zi? Bizni bu kim to'yga aytadi? Ilohingizni o'ynarsiz, barakam qochirib, kim ham to'yga aytardi? Menda bitta g'oya bor. To'y olamiz, to'y, qizi vechir, uylandi to'y, farqi yo'q. Nech puliga to'y o'tkazasan? Bitta nonga xolos. Oho! Ha, o'tgan safar yarimta nonga to'y o'tkazishyapti. Sen qimmat ekansan. A, to'y qachon o'zi? Ammo yuragini siqadigan qo'shiqlar aytadigan bo'lsang, ko'tingga tegib haydayman. Yarimta non ham yo'q senlarga. Bitta eshitib ko'ring dadam qo'shig'ini. Давай, dada. Mana shu yerdami? Ha? Ajab bo'lsin, sizga buyam kam, ajab bo'lsin, alam qilsin, alam, alam, yana alam qilsin. E, anavi yana to'xtayamayapti bir narsa deb qo'y. E, bo'ldi, to'xtat, e, tugadi qo'shiq. Tugadimi? E, rahmat. Omad tishvorni sal repetitsiya qilib kelsa o'lisasanmi? Bo'ydoq tormaydimi, dada? Og'rimaydi, o'g'lim. Shart kirib yotib indamay ko'z yumib turing, o'zi eplab oladi. Hech miltiqqa tayyorlayapsizmi? Tezlashtiraylik. Hep bo'ldi. Ustalar qani, tezroq ko'lalaqsin. Akalar, kimnikini kesish kerak o'zi? Ha, bu snayperi bu qayerdan topishdi? Ha, pochcha, o'zi bitta shu qoldi. Kulalar ustasi qolgan hamma doktorda kestiryapti. Ishtoningizni yashaysizmi, tavbala? Ha, bu ishtonni ham ko'rmayapti-yu, qanaqa qilib ko'radi ani uni? Hazillashib qo'yapman-da, oho. Jiyan, nima beragani ayt. Velosiped olib bering, tog'a. Men nima olib beray? Men aytgan mashina olib bering, amaki. O'g'lim, xohlagan o'yinchog'ingizni olib beramiz, faqat kulala bo'lganingizdan keyin. Ha, aldagan yosh bola yaxshi. Boshlaymizmi? To'xtang, usta. Oldi Asaka Globus podvalida. Bolajon o'yinchoq do'konida hamma narsa arzon. Yana katta aksiya ketyapti. U yerga borsanglar, Qozog'iston akalarim sizlarni kutib oladi. Ana endi boshlaymiz, yo. Ey, nima qilishyapsan? Ey, nima? Yaxshi. Ey, yaxshi aytdi. Yurashmaysanmi kap-katta odamnikini? Rozi bo'lsangiz, ana o'zingizni xo'razimga olib ketaman.